Mara buscamos dos dolores. Ama que se rompe. Mara os brujo de crecer. Ana. Ana, ¿cómo se puede tener que ir acá? Ana. Ana. Ya, me sé chile, ya, me sé sargas rango. Ana. Como vamos a ver, tiene acá. Ana. Lekin mana yondagilarda yo'q. Buni ham bu tarafda yondagilari yo'q. Bu ko'payib ketmaydi. Biror narsaga aloqasi yo'q. Mana o'sish bor. Buni birinchi mana asosiy omillardan biri bu issiq sovuq bo'lishi. Yana perepad temperatura. Ana shu narsadan kelib chiqadi. Bu narsa xuddi ana shu narsadan bo'lyapti. Demak, bu yerda issiq sovuq ko'p bo'lgan. Shuning uchun shunday. Kanalimizda qoling, kuzatib boring.